Yok dur. Sola yaşı mı? Yaşı mı sen? Gözün gelme mi oldu? Kukarıp gitti. Bozdan ozu kukarmaz bu. Ne mi oldu? Ye yavan mı oldu? Ha. O onu kaçak tuttu, kaçak. Hop hop. Uşan yelkesini görüyorsun mu? Ha. Uşan ozu keli yaptırıyordu, kurmaya koptan mı? Turtu ötü gitti. Uşan ne? Qochyapsiz, aka qochyapsiz. Ha qochyapsiz aka. Mushidan qo'rqdingizmi? Ya mushidan emas, anu mushidan chiqayotgan ovozdan qo'rqib ketdim. Ayo, ayo, jilele. Assalomu alaykum. Qolmaylar. Assalomu alaykum. Sigaretlaring bormi? Bor, bor, rahmat keramiz. Nima nima? O'zingdan ketma, senga bas. Tushundingmi? Elmurod aka kim bilan urushyapti? Nima bo'pti? Nima qilish kerak? Eshak. Sanlar vashi o'zingcha zo'r bo'lib ketganmisanlar a? Shahar qo'lingda bo'lsa tashavor, tushundingmi? Osmon qo'lingda bo'lsa ham tashavor. San vashi o'zingdan ketib qolsan san bo'l. Ishim aka nima o'ylaydi? Hoz, hoz. Bu daraxtga kimdir mashina yozib tashab. O'zingni bo'sh, o'zingdan ketma. Nima san, zo'rmisan shunaqa ham? Va qara. Nima san? Shi bo'lib ketsammisan, ha? Odamlarga ham hayronsan, tushgan joyga yozib tashlashadi. San nima? Yo'qol ko'zimdan. Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holder. So. Toshkengami? Ha, Toshkengami sizlar? Ha, chiqing Toshkengiga. Aka, mana orqada emas, oldida ketsam bo'ladimi? Doim oldida ketaman-da. Aka, ko'rmayapsizmi oldida odam o'tiribdi-ku? Ha, 5000 qo'shib beraman, oldida ketay aka. Mayli, bering 5000. Bo'laradimi? Ha, aka. Bu charchadim. 5000ni qaytib beravering. Orqada ketaman. Ha, bo'ldi aka, mayli, beramiz 5000. Orqada ketaman. Bo'laveradi. Kushani men borib aytdim. Keldimi? Keldi. Qilish kerak. Yo'q, uni sizlar gaplashishlaring kerak. O'zim o'zim gaplashmayman. To'g'rilaymiz aka. U o'zi aslida 4-chi kunimi kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'ligingiz charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, bitta gapda. Nima gap? Shu narsaning odamda chiroyli, go'zal bo'lishi bor-ku. Xo'p. Shu ham bitta kasallik ekanda, internetda o'qib qoldim. Ha, to'g'ri, odam chiroyli bo'lsa ham bu ham bitta kasallikda. Shunga ancha xavotir olyapman. Nima xavotir olasiz? Buni sizga vashcha aloqasi yo'q. Chiroyli odamlar haqida. Sizga nima xavotir olmaydi?
alaykum. Charchamasizlar? Qayerda yuribsizlar? Ha, nima deyodim? Dubayga borib ketdingiz. Dubayga borib ketyodim men? Nechi kun yo'q bo'lib ketdingiz? 10 kun. Bitta Dubayga borib kelgan 10 kun ketadimi? Ko'p vaqt ketdi. Aeroport, viza, ob-havo, samolyot, azlik Dubay. Yo'q, qanaqa aeroport viza? Qanaqa aeroport viza? Ha, Dubayga borib. Durak, men Dubay sini suxariklardan olib kelgin deydi. Borib kel. Yana nima bo'ldi? Men bu durakka Dubayga borib ketib, Dubay sini ekanini suxariklari chiqqan. O'zan boyvatda shu suxariklari ham bor. O'shani olib ketgan ma'noda Dubayga borib ketsam, bu tomga ketgan, Dubayga borib ketdi, viza ochtirib, bir narsa qilib, samolyot reys qilib. Ya, aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qalaysizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Aka, siz o'sha hali mashhur san'atkorsizmi, aka? Ha, rahmat. Tuzimisiz? O'zim ko'raman. Aka, yaxshimisiz? Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Ijodlar bo'lyaptimi, aka? Bo'lyapti. Charchamayapsiz? Bo'lyapti, Xudoga shukr. Yaxshi. Xudoga shukr. To'ylarga chiqyapsizmi, aka? Chiqyapmiz. Kunda to'y. 500 ming dollarlarga kunda to'yga chiqyapmiz. Qalaysizlar o'zlaringiz? Yaxshi. Xudoga shukr. Aka, shu sizni qayerdadir ko'rganimga o'xshayapman-da. Ha. Mega yulduzman. Ha. O'zbekistondagi nafaqat O'zbekiston, balki butun O'rta Osiyo. Nafaqat O'rta Osiyo, balki butun dunyo taniydi-ku men. O'sha mega giga yulduzman. Kosmonavt, astronavt. Oy mana, quyosh, quyosh. Allarda ham qayerdadir ko'rgandingman. Qayerdadir ko'rgandingman? Aka, men norachitman-ku. Ha, menda baraman cho'lasan. Aka, men sasta bizda doira cho'laman. Ha, bizdamisan? Ha, ha, ketdi.